Assalomu alaykum, qadrli sport ishqibozlari. Sizlar bilan yana sport kanali. Bugungi kunga yangilikimizda Tokio Olimpiadasi uchun boks bo'yicha Iordaniyada bo'lib o'tayotgan Tokio 2020 Olimpiadasi uchun saralash bosqichlari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Kanunda biz boshladik. Iordaniya poytaxti Amman shahrida boks bo'yicha Osiyo Okeaniya mintaqasining litsenziya musobaqasi davom etmoqda. Ushbu 2 kun davomida bizning sportchilarimizdan 63 kg vazn toifasida Elnur Abduraimov, 73 kg vazn toifasida Fanat Qahramonov, 81 kg vazn toifasida Dilshodbek Ro'zmetov, 69 kg vazn toifasida Bobo Usmon Boturov va 91 kg vazn toifasida harakat qilayotgan hamyurtimiz Sanjar Tursunov ringga ko'tarilishdi. Keling, ushbu bokschilarimiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. 63 kg vazn ishtirokchisi Elnur Abduraimov musobaqa ilk bahsida Filippin vakili James Palisga qarshi ringga ko'tarildi. Jangning katta qismini ustunlikka erishgan bokschimiz jangda g'alaba qozondi va keyingi bosqichga yo'l oldi. Keling, azizlar, endi Elnur Abduraimovni jangda ko'zga tashlanadigan jarayonlarini birga guvoh bo'lamiz. Keyingi bokschimiz Fanat Qahramonov. Ushbu bokschimiz samoalik Yasin Pautoga qarshi ringga ko'tarildi. Ushbu jangda bokschimiz hakamlarning yakkal qarori bilan 5-0 hisobda g'alaba qozondi. Keling, Fanatning jangini ham qiziqarli jarayonlarini tomosha qilamiz. Sesam 1 kg vazn toifasida Charm Kopkov ustamiz Dilshod Ro'zmetov ilk jangini yakunladi. Ro'zmetov ikkinchi davra o'yinchisi uchun avstraliyalik Paulo Aukosaga qarshi ringga ko'tarildi. 3 raund to'liq davom etgan musobaqada hamyurtimiz 3-2 hisobida avstraliyalik bokschiga mag'lubiyatga uchradi. 69 kg vazn toifasida Charm Kopkov ustamiz Bobo Usmon Boturov ilk jangini yakunladi. Boturov ikkinchi davra yo'llanmasi uchun Yangi Zelandiyalik vakili Roy Dominikka qarshi ringga ko'tarildi. 3 raund to'liq davom etgan murosasiz jangning yakunida hamyurtimizning 5-0 hisobida g'alabasi bilan yakunlandi. Hozirgina bugungi kun doirasidagi ringga chiqishi kerak bo'lgan so'nggi Charm Kopkov ustamiz o'z jangini yakunladi. 91 kg vazn toifasida bokschimiz Sanjar Tursunov iroqlik Tariq Muhammad Rabehga qarshi jang o'tkazdi va yakkol ustunlik bilan 5-0 hisobida g'alaba qozondi. Mana videorolikimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Videorolik yoqqan bo'lsa albatta like tugmasi va qandaydir fikringiz bo'lsa albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.